assalomu alaykum hurmatli ustozlar va abituriyentlar mana bu testni yechimini ko'ramiz bizda to'g'ri burchakli uchburchak tasvirlangan chizmada to'g'ri burchakli uchburchak va uning tomonlarini uzunliklari berilgan n tomonni uzunligini toping deyilyapti pifagor teorema ma'nosi agar to'g'ri burchakli uchburchak berilgan bo'lsa uning ikkita tomonini uzunliklari berilgan bo'lsa uchinchi tomonini topish mumkin pifagor teoremasi shunday deyiladi katetlar kvadratlarning yig'indisi gipotenuza kvadratiga teng deyiladi mana shuni yozib olamiz n ning kvadrati plyus o'n ikkining kvadrati teng o'n ning kvadratiga o'n ning kvadratiga endi e'tibor beramiz o'n ikkini kvadratini narigi tarafga manfiy qilib o'tkazamiz n kvadrat barobar o'n uchning kvadrati minus o'n ikkining kvadrati e'tibor bering e'tibor bering mana bu 13 ning kvadrati 169 ga teng 12 ning kvadrati esa 144 ga teng n kvadrat barobar bir minus bir endi qarang 169 dan 144 ni bir yuz ayiradigan bo'lsak bizda 25 kelib chiqadi n ning kvadrati 25. yigirma besh e'tibor beramiz e, agar mana kvadrat bu kvadratni bu tarafga o'tkazadigan bo'lsak ildiz bo'ladi ildiz bo'lib o'tadi n barobar ildiz ostida yigirma besh ildiz osti yigirma beshdan biz bilamiz 5 kelib chiqadi